O'zbekistonning xalqaro miqyosda erishayotgan mana shunday yutuqlari zamirida iqtisodiy munosabatlarning rivojlanayotgani muhim o'rin tutadi. Deylik, to'qimachilik mamlakatimiz sanoatining yetakchi tarmoqlaridan biri. Hozir O'zbekistonda mazkur yo'nalishdagi 7000 dan ortiq korxonalardan 200 dan ortig'ida mahsulot sifatini oshirish bo'yicha xalqaro standartlar joriy qilingan. Yil oxirigacha bu jarayon yana 100 ta korxonada amalga oshiriladi. Tarmoqda ishlab chiqarish sur'ati ham jadal o'syapti. Masalan, joriy yilning 5 oyida 128 ming tonna trikotaj mato, 493 million metr kvadrat gazlama, 1,2 milliard dona tayyor mahsulot ishlab chiqarilgan. Eng muhimi, o'tgan yilning mos davriga qaraganda 150 million dollarga ko'p qo'shilgan qiymat yaratilgan. Hozirgi lavhamiz to'qimachilik yo'nalishidagi milliy brendlarimizni xalqaro miqyosga olib chiqish haqida. 1,7 trillion dollarlik global bozorning asosiy o'yinchisiga aylanish. Bu o'zbek to'qimachilik sanoati strategiyasi oldingi 5 yillik uchun katta marra. Endi mamlakat xalqaro brend va retailerlar talabi bilan mahsulot yetkazib beruvchigina emas, o'z nomi bilan alohida katta ishtirokchi sifatida ko'zga tashlanish choralarini boshlaydi. Bunda asosiy masala eng avvalo milliy brendlarni xalqaro darajaga olib chiqish. Yo'nalishda prezidentning tegishli farmoni ham chiqarilgan. Hujjatda ham aytildi, endi mamlakat har yili 10 ta tekstil brendini global miqyosga ko'tarilishi uchun sharoit yaratadi. Muhtaram prezidentimiz faolliklari tufayli paxtamizga bo'lgan boykot yechildi. Dunyo miqyosidagi bozorga, Yevropa davlatlari bozoriga bizning mahsulotlarimizni tanitish, sotish uchun shu GSP Plus birinchi va eng katta qadam bo'ldi. Endi undan keyingi keladigan qadamlar kompaniyani shaffofligi, xodimlariga yaratib berayotgan sharoitlarini ko'rsatish yo'li. Bu hammasi brendni tanitishga kiradi. Brend tanilganda davlat ham tanilgan hisoblanadi. Bu yo'l juda muhim davlat uchun. Aynan shu uchun biz o'zimizning brendimizni olib chiqamiz dunyo miqyosiga deb yo'lni boshlaganmiz. Bonito Kids markasi MDH davlatlarida ko'proq sotuvga ega. Yangi tashkil topgan brendimiz Yevropa bozorlarini zabt etishga mo'ljallangan. Birinchi navbatda Polsha davlatida biz savdo sotish nuqtasini barpo etdik. Ikkinchi qadam Germaniya davlati va boshqa nufuzli Yevropa davlatlarida savdo nuqtalarini yo'lga qo'ydik. Bugun 3000 ga yaqin mashhur brand global to'qimachilikning kiyim-kechak yo'nalishida. Ushbu brendlarning aksari hozirda yurtimiz korxonalari bilan outsourcing asosida ishlab kelyapti. Bu yaxshi, ammo bizga xaridor bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqalar kerak, chunki bu iqtisodiy manfaat ham. Ishlab chiqarishda agar buyurtma olib tikib beradigan bo'lsak, biz mahsulot boshiga 10 sent, 15 sent foyda qo'ya olamiz. Lekin baribir asosiy daromadni qaymog'ini brend egalari olib ketadi. Biz qanchalikki ko'p misol uchun ishlab chiqarish, boshqa narsalarni yo'lga qo'ysak ham, lekin bu narsani sota olmasak, qiladi o'z o'rinda bizani o'sha ikkinchi saviyaga tushirib qo'yadi-da. O'zbekistonda brendlarni shakllantirish uchun alohida strategiya yaratildi. 4 ta hududda sanoat klasteri va industrial texnopark qurilish ishlari boshlandi. Keyingi bosqichda yana 4 ta viloyatda sohaga ixtisoslashgan markazlar va laboratoriyalar tashkil etiladi. Brand bu shunchaki mahsulotga yoki peshtoqqa yopishtirilgan nom emas. Bu qadriyatlar jamlansa, bu o'zimizgagina xos bo'lgan ustunlik va yonida ko'nglimizni iftixorga to'ldiradigan yozuv. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Olaylik, ertaga mahsulotimiz millionta qo'lga boradigan bo'lsa, bu millionta joyda mamlakat nom eslanadigan degani. Mana brendlarni xorijiy miqyosda kengroq, mashhurroq qilishning yana bir ahamiyati. Biz Fadolli brendini tashkil qildik. O'zbekiston bozorida ilk qadamimiz shu brenddan boshlandi. Qanday mahsulot kerak, qaysi tur mahsuloti bilan kirish kerak bozorga. Bularni o'rganganimizdan so'ng bolalar uchun O'zbek brendini tashkil qildik. Bu ham ichki bozorda boshlandi. Yevropa, Rossiya, MDH davlatlarida bo'ladigan ko'rgazmalarda ishtirok etishni boshladik va bu brendlarimizni tanitishni boshladik. Ko'rgazmalarda ishtirok etyapmiz. Bilamiz, bu qisqa muddatli ish emas. Yevropa davlatlariga eksport qilish rejalarimiz bor. Global bozor O'zbekiston bilan, biz esa ular bilan savdodan manfaatdormiz. Xalqaro darajadagi brendlarni yaratish yo'lida mamlakat to'qimachilik sanoati qadamlarini tezlashtirdi, harakatlarni yangi bosqichga olib chiqdi.